Resulümüz Aleyhisselam bir hadislerini sizlerle keltirmekçimen İmam-ı Tirmizi rivayet kılgen bu hadis. O zat ayet ediler. Leyse minne men lem yerham sagirana ve ya'rif hatta kabirana. Muslimun. Kiçiklerimizge rahim kılmegen, kattalarımızın hakkını bilmegen, kattalarımızın hürmet kılmegen insan leyse minna dediler. Bizden emas dediler. Yani bunda insan bizim yolumuzda emas. Bunda insan bizim hidayetimizde emas. Bunda insan bizim milletimizde emas deyaptılar Peygamberimiz Aleyhisselam. Hadiske etibar versek, judayam xavfli bir, qo'rqinchli bir gapni aytayaptilar. Bizdan emas deyishligi bu juda og'ir gap. Bizdan emas deyaptilar Peygamberimiz Aleyhisselam. Keyingi paytda bir oz yoshlarga nisbatan tajovuzkorona muomalalarni ko'rishligimiz juda bizni ranjityapti. Ayniqsa yosh qizlarga nisbatan. Bu judayam bizni na millatimizda, na dinimizga, na urfimizga to'g'ri kelmaydigan narsa. Agar ki bilaylik ki azizler, bugün biz farzandimizni ko'chaga chiqarib, ayniqsa qizimizni bir maktabiga o'qishiga yuborib turib, xavotir olib, ish qilib borib kelsinda tinchmikin, birorta g'alamiz bolamga, qizimga ko'z olaytirmasmikin, unga tajovuz qilmasmikin deb o'ylanadigan o'y kelib qolishligi bu jamiyat musibati. Musulmon jamiyatida bunday bo'lmaslik kerak, chunki musulmonman deb xalqimiz musulmonlikni da'vo qilib turibmiz. Shuncha odam umraga boryapmiz, shuncha odam hajga boryapmiz, masjidlar ochilyapti. Lekin agar bugun biz yosh bolalarimizni tajovuzdan qo'rqayotgan bo'lsak, biz hamma narsani bir chekiga qo'yib, ma'naviyat, ma'rifat, taqvo bilan boshqatdan shug'ullanishimiz kerak. Bolangiz ko'chaga chiqqanda siz bemalol bo'ling, atrofingizda siz kabi taqvoli, Allohdan qo'rqadigan ham yurtlarim bor. Bolam omonat degan narsada turaylik. Yosh bolalarga tajovuzdan ehtiyot qilishlik hamma mas'uliyati bizni bo'ynimizda azizlar. Shu jamiyatni, bizning yurtimiz shunday bo'lgan. Bir paytlar aytadilarki, bu yurtni gapirib yosh bolani deydi, boshiga bir savatga to'ldir tilloni qo'yib Buxorodan bu boshqa yurtga yuborsa bitta tillosi kamaymasdan ochib oborib olib keladigan imkoniyat bo'lgan ekan. Hozir qo'rqadi odamlar. Chunki nima uchun? Biz haqiqiy musulmonchilik deganda, taqvoyimiz deganda faqatgina ma'lum bir amallar, mana masjidga kirdik, namoz o'qidik, roza tutdik. Bu ibodatlarimiz gul tojisi. Lekin musulmon o'laroq qilishimiz kerak bo'lgan ishlar, muomala madaniyati, mehr shafqat, mana bu ham eng muhim ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak.